خب رحمت هم از چنرلیو که این باشگاه ایتس که ایلن ماسک و یا ایکی باشقه باشقه میلیاردر لبلان برگه فتلر گلنگی هم خوش بایدیس که یعنی از ایتس که بلابر قطارگه خوش میاد منو لیکن شلابلان بر سیستم ایچی گا دیگن منو گا ایتس شکلی یا اونه خلاص یعنی بیر یعنی گپ نگه پریب سیست Onu orqasiga turgan sisteme, bunu ham orqasiga turgan da. Yo'q, oldida g'oya bor deyapman. Oldiga g'oya qo'ygan odam kayf safo qilmaydi. Buni misol keltiryapman. Fatxulloh Gulaning o'zining gapi bor. Bitta jiketimdan boshqa narsa yo'q degan. U bor. Nimaga oldida g'oyasi bor odam. Uni g'oyasi butun dunyoni turkiylashtirish. Butun dunyoni turkiylashtirish. Ya'ni islom turk davlatini rejasi bor. U odamni g'oyasi bor. G'oyasi bor deyapman mana ularni. KFC, McDonald's, Coca-Cola, Pepsi, ularning hammasining g'oyasi bor. G'oya bo'lgandan keyin g'oyaga harakat qilayotgan odamlar boshqa narsaga chalg'iy olmaydi. Ularning sistemasini misol keltiryapman-da-mi? Qabul qilgan, qisin qilmagan o'zi biladi. Qabul, qabulu. Maqsadi bu tez dunyoni turkiylashtirish, to'g'rimi? Lekin Fatlo Gulendi barcha hamma shogirdlar shu ITS ko'p davlatlarga litseylarini qurgan. Shu litsey nima litseylarni? Turkcha litseylarni qurishgan, lekin bironta shogirdi, biron talabaga, biron nimaga hech qachon aytmaganki, sen borib Turkiyaga xizmat qil yoki sen turkchani o'rganib, biron turklarga xizmat qil yoki turk bo'lgin. Hamma vaqt hamma shogirdlari, hamma talabalarga faqat o'z vataninga, millatinga xizmat qil deb o'rgatishgan shu vaqtgacha. Shunaqa deydida. Unaqa u siz aytayotgan gapni gapirsa, ular Fatxulloh Gulan bo'la olmaydi. Siz bo'lib qoladi bunda. U boshqa narsa. Men aytayotgan narsani siz tasavvur qila olmayapsiz. U odamning g'oyasi shu darajadaki, Fatxulloh Gulanning maktablarida o'qigan odamlar qasam ichadi. Fatxulloh Gulanning maktablarida o'qigan odamlar xizmat uchun jonini beradi. Ularni nafaqat o'zini vatanida, Afrikaning eng cheka qishloqlarida xizmat bo'lsa, ketdik desa ketadigan odamlarni tarbiyalaydi. Ertaga bu tarbiya ko'paysa, kuchaysa, O'zbekistonda deylik, maktablar ochildi, asosiy ularda o'qigan odamlar iqtidorli odamlar, ya'ni oltin nasl degan tushuncha bor, to'g'rimi? Naslni eng tozalarini yig'ib olib kelib o'qitib, kritik nuqtalarga qo'yadi. Harbiy sohaga qo'yadi, ichki ishlarga, xavfsizlikka qo'yadi, prezident akademiyasiga qo'yadi. Odamlarni hammasini o'ziga qo'ygandan keyin o'zini vataniga xizmat qilyapti u zotan. Ertaga saylov bo'ladi. Bitta qarasangiz, Fatxulloh Gulanning shogirdi O'zbekiston prezidenti bo'lib turibdi-da. Qirg'iziston prezidenti bo'lib turibdi. U keyin nima qiladi? Labbay Xo'ja Afandi deydi. Men buni aytayapman. Uni u doirada tushunishga balki sizda yetmayotgandir fikr. Lekin men sizga shuni aytayapman. Bu to'g'rimi, noto'g'rimi? U tarix ko'rsatadigan, kelajak ko'rsatadigan narsa. Kim qaysi sizni tushuntiribman, so'l. Gafizi so'z tushuntiribman. Men o'zim ham shu litseyda o'qib turganman. Lekin siz aytganday qasam ichadi. Lekin rost, любой xizmat bo'lsa, любой davlatga naf yetadigan nima bo'lsa, hamma taraflama любой ishga rozi bo'ladi. Lekin unaqa emaski, aql ishlatmasdan kimniki sayla desa saylayveradi. Unaqa demadimki. Siz o'qigan litseylarda siz o'qigan litseylarda talabalarning reyting ko'rsatkichlari bor. Reyting ko'rsatkichlari ichida 100 ta talaba o'qigan bo'lsa, 10 tasi qasam ichadi. 90 tasi o'rtacharo ishda ta'yin qilinadi. Ana shu 10 tasining ichidan men 3-chi bo'lsam ham eng nimalaridan, lekin biror marta bunaqa gaplar yo'q. Yo'q, men sizga davom ettiray. Men ko'p kishidan eshitganman. Ko'p kishidan eshitganman shu gapniki, mana shunday narsa bo'ladi. Men ham o'ylardim, shunday bo'ladi. Lekin hech qachon unaqa narsa bo'lmaganki, jonini tiksa verdim. Siz hozir qayerdasiz? Ya'ni mamlakatni aytmang, mayli qayerdaligingizni, menga hozir anaqa emas. Ya'ni qaysi mansabdasiz?
Nima ishda ishlaysiz hozir? Aytish zarurmi? Yo'q. Taxminan qilib ayting. Men ma'lum muallim. O'qituvchisiz, to'g'rimi? Ha. Sizga qasam ichirishmaydi. Siz hozir generalman deganingizda edi, men aytardim. Ha, bo'ldi, men uzr kechirasiz derdim. Siz hozir menga aytganingizda edi, men polkovnikman. Men palon joyda diplomatman, men piston joyda ministerman deganingizda edi, aytardim. Uzr, men kechirasiz. Sizga qasam ichirmaydi. Siz xolis ixlos bilan xizmat qilayotgan odamsiz. Endi sizni bir nuqtaga olib chiqamiz deyiladi. Falan falan nuqtaga olib chiqamiz. O'sha paytda, o'sha nuqtaga chiqishingiz paytingizda, chiqishingiz paytingizda sizga taqiyyani vojib qilinadi. Siz o siz bir doira haqida siz bilan gaplashyapman. O doiraga hali siz yetib bormagansiz. Shuning uchun siz xolis, samimiy, toza qancha ixlosli odamlar bor Fathulloh Gulan jamoati ichida. O'sha jamoani o'sha toza doirasidansiz siz. Men tepadagilarni iflos demoqchi emasman. Vazifa masalasida siz kritik nuqtaga kelgan paytingizda, kritik doirada umuman boshqa so'z sizga yuklatiladi. Fathulloh Gulenning shunaqa gapi bor. Hech kimga bilinmadan simsicha deydi. Ya'ni sekin asta o'rmalay o'rmalay eng oxirgi nuqtaga qadar kimligimizni bildirmay borishimiz kerak deydi. Eshitganmisiz shu gapini? Qanday kitob bu? Qayerdan? Yo'q. YouTube'da turibdi shu gaplar. O'sha suhbatda anaqalar ham bor. Futbolist bor edi-yu kim? Hakan fit nimaydi? Hakan Shukur. Futbolist Hakan Shukur bor. Shunga o'xshagan suhbatlarda anavi Anas Kantere bor, basketbolchi. Eng kritik joylarda gapirgan simsicha degan. Kimligimizni ko'rsatmasdan, kimligimizni bildirmasdan oxirgacha borishimiz kerak degan. Bu jamoatni advokati bilan gaplashganman men. Shu jamoatni advokati. Yaqin o'rtog'im, turk. Shu aytibdi, juda ko'p samimiy, xolis odamlar bor. Shular uchun turdim men. Turkiyada bularga advokatlik qiladigan odam topilmadi. Oxiri men turdim deyapti. Abdulloh Chifchi degan odam bor. Bilasan Abdulloh Chifchini? Ha. Shuni yaqin o'rtoqlaridan men gaplashgan advokat. Turk. O'sha ko'p narsani aytib bergan. Hatto ayoliga ro'mol o'ratmagan harbiy sohada ishlayotgan odamlar. Shu jamoani vazifasini olgan odamlar. Nimaga? Turkiyada ro'mol o'ragani uchun harbiy sohaga olinmagan odamlar. Namoz o'qigani uchun olinmagan. Jamoatlar ichida aroq ichgan, hattoki ichmasa bo'lmagan. Taqiyya qilishgan. Shu jamoatda odamlar. E'tiroflari bor. Ya'ni nima? Zaruriy holatga mumkin bo'ladi. O'shani aytayapman. Ha, shunaqa fatvo topilgan. Zaruriy holatda mumkin deb olib borishgan. Yo'q, bor edi. Hanafi mazhabi bo'yicha ham bor. Hamma joyda bor-da, lekin bu yerdagi zarurat nimaning zarurati? Fathulloh Gulen jamoatining zaruratimi, shariatning zaruratimi? Uni farqi bor demoqchiman. Fathulloh Gulen o'sha maqsadi nima? Maqsadi shariat-ku. Shunaqa deydi. Deyiladi yoki? Deyiladi. Naqa emas. Deyiladi, deyiladi. Deyiladi, значит, naqa emas. Uni biz bilmaymiz-da. Maqsadini qayerdan bilamiz? Biz maqsadimiz shariat deydi ular. Umumiy qoidada maqsadni maqsad vasilalarni oqlamaydi. Bunaqa qoida ham bor-da. Keyin Ahmad Jo'shonning bir gapi bor. Islom bir lider atrofiga jamlashtirishlikni xohlamaydi. Chunki bir lider atrofiga hammani jamlansa, faqat bitta liderga bog'liq qilib qo'yilsa, o'sha liderni qo'lga olinsa, butun boshli jamoatni xuddi uzum shodasidek u yoq bu yoqqa sudrab ketib qolinadi degan. Musulmonlarda har bitta odam o'zi lider bo'lishi kerak. Shuning uchun Falastinning har bitta xalqi lider degan. Nimaga Falastinni yengish olmaydi? Chunki Falastinning har bitta fuqarosi lider degan.
Bunlar biraz çukur tahliller. Siz bilen tanışkanımızdan kursanız. Ki yenge savol götüseken bol adam.